kelarligini eshitdingmi? Yo'q, eshitganman, hozir sizdan eshitib turibman. O'shanga tezroq hamma joy tayyorlashimiz kerak. Yo'llarga qizil gilamchalar to'shab, xullas tayyor turishimiz kerak uni kelishiga. Qachon kelar ekan? Bugun kechroq keladi. Bo'pti. Qani qizil gilamcha qayerda bor? Seft qara, birinchi seft ichida turib o'sha yoqdan ol. Mayli, hozir olaman. O'zi rostdan ham Ronaldoni o'zi kelar ekanmi yo feykmi, yolg'oni keladimi? O'zida tetayibsan, qanaqa feyk? O'zi keladi Ronaldoni originali. Yaxshi, nima qilishim kerak? Qizil gilamcha to'shab bo'lgandan keyin nima qilay? U qayerdadir yashash kerak-ku. Unga bitta uy topish kerak qayerdadir. Qishloqdagi hamma uyda qishloqlar yashaydi. Qanday uy topamiz unga? Bilmadim, qandaydir uy qurasanmi yoki uy qurish to'g'risida jonimga tegib ketgan uy qura olmayman. Bo'lmasa bitta qishloqni uydan chiqarib yuborib, uyini remont qilish kerak. Uni lekin o'ylab ko'rish kerak. Bilmadim, avval borib gilamchalar to'g'rilib kelay, unda o'zi kechgacha bo'lsa hali vaqt ko'pki, mayli men borib gilamchalar to'shay, keyin qaysi chet elda uydan chiqaramiz bilmadim. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Jo'xa va sizlar meni yangi video roligimda albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Bu men uchun juda ham muhim. Sizlar uchun esa juda ham oson ish. Shuning uchun aytganimni qilib qo'yinglar. Qayergacha qizil gilamcha to'shasak bo'ladi? Men shu yerdan boshlaymiz. Bir qator qo'yib chiqsam bo'larmikan? Ronaldo piyoda keladimi yo mashina bilan keladimi? Bilmadim, mashina bilan kelsa mashinasini shunchaki atrofidan haydab o'tib ketsa bo'ladi. Baribir qizil gilamcha yo'yib chiqmasang bo'lmaydi, deyapti-ku janob mer. Shuni oxirigacha yo'yib chiqaman menda. Oho, uyigacha menimcha yo'ysam kerak. Uyini qayerda qilamiz ekan bilmadim. Ronaldo futbol o'ynaydi aytgancha. Ha, futbol o'ynaydi. Men to'g'risini aytsam, Ronaldoni ham Messini ham muxlisman. Buni oldingi qaysidir videomda aytgan bo'lsam kerak. O'shaning uchun menga kommentariyaga Ronaldo zo'r, Messi zo'r yoki boshqa zo'r deb yozganinglar baribir foydasiz, chunki ikkalasi ham men uchun zo'r. Agar siz qaysini muxlissiz jigar kommentariy yozingchi. Kim Messini muxlisi bo'lsa, kanalga obuna bo'lsin. Ronaldoni muxlislari esa nima deb deyapman? Ronaldo muxlislari esa videoga like bossin. To'g'ri aytdimmi? Yo, noto'g'ri aytyapman. Qarcha shunaqa. Men mana uni oxirigacha qo'yib chiqishim kerak, tezroq. Obbo, noto'g'ri qo'yib yuborishga balo bor ekanmi? Okey. Oz qoldi, lekin menimcha uyiga yetmaydi-yu, uyigacha tortib chiqish kerak-ku axir. Uyga yetmasa kerak, atak shu yerga ham yetmas ekan. Va mayli yetganicha. Shu yerdan shuncha joyga yurib boradi. Obbo, Ronaldo kuchli. Bilasizlar, sportchi u. O'shanga bu yerlarda yurish unga hech qanaqangi problema tug'dirmaydi. Bemalol yugurib, sakrab yursa bo'ladi. Futbolda o'zi ko'p yuguradi, charchaydi, mazza qiladi xullas. Endi uy problemasini hal qilishimiz kerak. Ronaldo uchun uy topishimiz kerak. Qayerdan topsak bo'ladi Ronaldoga uyni? Bilmadim, o'ylab ko'rish kerak. Yangi uy quraymikan yoki yo'q? Yangi uy qurishga to'g'risida erinib ketyapman. Yangi uy qurmasa ham bo'lmaydi-da. Ana do'konchi bratanga aytishimiz kerak, Ronaldo kelyapti, narsa olib kelib bering deb. Assalomu alaykum janob. Va alaykum Jo'xa, qaniysan? Yaxshi, o'zingiz ham yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Xullas qishlog'imizga Ronaldo kelayotganiga eshitdingizmi? Yo'q, qachon kelyapti? Bugun men muxlisiman, juda ham yaxshi ko'raman Ronaldoni. O'shanga Ronaldoga uy qurish kerak ekan, uy topishim kerak. O'shani ichiga bezatishga narsalar kerak, olib kelib bera olasizmi? Olib kelaman. Unda $5 qilib olib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, olib kelaman $5 yetarlicha qilib. Mayli, unda siz olib keltirib qo'ying, men borib uy qidirishim kerak hali. Mayli Jo'xa. Bo'pti. Qayerdan uy topsak bo'ladi? Yangi uy quraymikan yoki mana shu yerda remont qilsam, yo'q, Ronaldo buni ichiga yasha olmaydi. Kichkinacha uychaku. Kattaroq uy topishimiz kerak. Mana shu yerda ham hech kim yashamaydi-da. Mana shu yerda remont qilsak bo'lar ekan. Bir ikkita o'zgartiriladigan joylari bor. O'sha joylarni o'zgartirsam, menimcha bundan chiroyli uyni topish qiyin bo'ladi keyin. Hozir uyimdan borib asbob uskunalarimni olib kelsam, bu yerni sozlashni boshlayman. Bilmayman qachon keladi. Kelsa tezroq juda ham yaxshi bo'lardi. Xo'sh, menimcha qanaqadir mashina minib keladi, chunki shu paytgacha Ronaldo kelgan bo'lsa ham, Messi kelgan bo'lsa ham, hammasi mashina bilan kelgan. Xullas shunaqa. Ana endi borib uyni to'g'rilashni boshlasam, tezroq tugatsam, keyin boshqa ishlar bilan shug'ullansam ham bo'ladi. Wow, takoy uy, lekin normal uy. Hozir birinchi o'rinda pechkalar olib tashlaymiz, chunki unga pechkalar mamchi kerak bo'lmaydi Ronaldoga. Nima qiladi? Ovqat pishirib o'tirmaydi-ku, ko'mir bor, temir bilan ko'mir qazib kelib, ko'mir bilan temir nimalar deb tashlayapman. Ketdim, tosh olib kelib uyni kattalashtirish kerak, chunki menimcha ko'p narsa olib kelsa kerak o'zi bilan birgalikda, yoki o'zim ham borib bo'yitma qilgan narsalarni $5 juda ham ko'p narsa olib kelib bersa kerak. Janob do'konchi o'shanga uyni ichiga bemalol joylashtirishni o'ylash kerak. Nima o'zi tosh oldim, bilmam. Daraxt olishim kerak edi ketguncha. Daraxt olishimiz kerak bizga. Daraxt kerak. Nechta daraxt kerak bo'larkin? Sanab kelmayapman birato'la. Mayli, hozir sanab o'tirmasdan shunchaki olib bora qolay.
yetmay qoladigan bo'lsa kelib yana olib ketaman. Qishloqning atrofi to'la daraxt bo'lsa, nimani o'ylayman? O'ylaydigan narsa yo'q, hech narsa o'ylamaslik kerak. 8 ta daraxt to'rt ko'paytirsa 32 ta taxta bo'ladi. 32 ta taxta uyning atrofida aylanishga yetarmikan? Yo'q, yetmaydi, chunki mana bu yerda ham daraxtdan ishlatishimiz kerak-ku. Borib yana olib kelar ekanman. Nayloj nima ham derdim. Mana bu shotkalarni tashlasak, endi mana bu lavani yo'q qilish uchun shunchaki ikkita tosh qo'yaman. Tamom, bo'ldi, lava yo'q. Endi bu yerni yana ochib chiqishimiz kerak uyni kattalashtirish uchun. Xo'sh, uy juda ham kattaroq bo'lishi kerak. Ronaldo aytganimdek o'zi bilan juda ham ko'p narsa olib kelsa kerak deb o'ylayapman. Xo'sh, daraxt olib kelish kerak. Daraxt yetmaydi, aniq daraxt yetmaydi. Tak, bo'ldi. Hozir qaranglar, mana bunaqa bu joyga daraxtni mana bunaqa qilib qo'yamiz. Endi esa bu tomondagi nima edi, toshlarni olib tashlasak, o'rniga taxta qo'yib qo'ysak bo'ladi. Xo'sh, ajoyib, juda ham ajoyib. Mana shunaqa tartibda qilishimiz kerak, zo'r bo'ladi. Ronaldo bratan kelsa, tasavvur qilinglar, umringlarda Ronaldoni ko'rganmisizlar? Rasmidan boshqa o'zini realni. Men ko'raman hozir, realni ko'raman. Kelar qishlog'imizga, vau. Takoy bo'ladi hammasi. Endi bu yerni taxtalashtirib chiqishimiz kerak bizda. 26 ta taxta bo'ldi. 26 ta taxta yetmasligini hozir qo'ysak, bilib olsak bo'ladi, qo'yib turib. Boy yetmas ekan. Mayli, borib olib kelaman yana, uzoqmas dedim-ku. Bu yerga yana daraxt qo'yishimiz kerak baribir va aniq yetmas ekan. Ketdim, borib daraxt olib kelaydi. Xo'sh, nechta kerak bo'larkin? 3 ta va yana 4 ta. 7 ta olib kelsam aniq yetadi. 7 tani olib kelish kerak o'rmonning ichidan. Mana shu daraxtda 7 ta daraxt bormikan? 5 ta bor ekan yoki 6 tami? Yoki 7 ta bo'lishi ham mumkin. Hozir hammasini sindiraylikchi. 6 ta bor ekan. Bo'ladi, mayli, 6 ta yetadi. Bir amallab yetkazamiz, yetmay qolsa ham nayloj endi. Xo'sh, muhimi Ronaldo biratan xursand bo'lsa bo'ldi. Vau, dahshat uy quribsan, Joha malades desa, men tanirmikan-a? Tanimasa kerak, qayerdan Joha deydi. Voy yigitcha deydi, menimcha. Endi tanimaydi, unaqa odamlar qayerdan meni tanisin? Men o'zim o'z qishloqdagi yetillarni yarim tanimaydi. Ular yana meni Ronaldo yana meni tanisa, qaranglar. Unaqangi sensatsiya bo'lishi qiyin. Uyda ichi haqiqatdan katta uy bo'lib ketdi, bor. Kravat, qizil kravatda menimcha yotmaydi. Olib ketaman o'zim bilan. Olib borib janob merga topshiramanmi, bilmadim. Hozir o'sha yoqqa topshirib kelaman, janob merga topshiraman-da, pullarni olib, to'xta, qaysidir befarasat bir sabz tashib ketdi. Mana sabzingni ol, ko'chaga tashlama. Rahmat, Joha, o'zi tushirib qo'ygandim. Olib yur o'zing bilan. Hozir pullarni olaman-da, do'konchi brat uydan borib do'konlar zakaz qilgan narsalarni olib kelaman. Bilmadim qachon keladi endi Ronaldo. Voy, nima kira olmayapman? Ko'r. Bo'ldi, короче, janob mer aytgancha, menga qarang, ana uyni topishga topdimmi, ichidagi narsalar yo'q, aksessuarlar. $5 olganda borib o'sha narsalarga olib kel. O'zi как раз $5 narsa tayyorlab kelgandim. Yaxshi ish qilibsan. Uyning ichidan chiqqan unaqa eski narsalar nima qilay? U narsalar birinchi seyfga solib qo'y. Aha, birinchi seyf. Mana shu narsalar hozir ortiqcha bo'lib qolgandi o'zi как раз. Yaxshi, qara. Zo'r narsalar tayyorla faqat. Tushundingmi? Aha, tushundim. Hozir unda men $5 bu yerdan olaman. 1 2 3 4 5. Aniq yetarmikan shu $5 ga beramikan o'sha aytgan narsalaringizni? Ha, beradi. Agar bermasa yana berasizmi pul? Ha, beraman kelsang. Aha, tushunarli. Demak, men hozir o'sha Joniman, borib o'sha narsalarni olib kelaman. Lekin uyda kichkina emasmi deyman-da, qarangchi, o'zgartirdim ko'p joylarni. Ha, ko'rdim, zo'r qilibsan, yetadi. Unda kattasi kattalik qiladi. Ronaldo ham bizga o'xshagan odam, o'shaning ichiga sig'adi. To'g'ri aytasiz, lekin qachon ketadi keyin? Adashmasam ertalab ketsa kerak qaytib. Nima, bir kun turish uchun biz bitta uyni buzib qayta qurdikmi? Ha, endi nayloj, u juda ham kerakli mehmon. Bo'pti, mayli, kelib qolar o'sha u ham. Men borib tezroq yaxshi ishlatib Ronaldo brat, qaraysan, Johamiding kimiding? Siz meni taniysizmi? Janob mer aytgan ismingni. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Как раз sizga uy qurayotgan o'shani ko'rsataman, yuring. To'xta, men bu yerda mashinam turibdi, ko'ryapsanmi? Ko'rdim. O'shani uyimning yoniga olib kelasan. Qayerdan qurding uyni? Mana ortimdan keling, ko'rsataman. Qayerdan? Davay, yur. To'xtang, ko'rsatmadim-ki hali sizga. Ko'rsat. Mana shu chap tomondagi uy, mana shu uy. Shumi? Zo'r chiqibdi. Gabi yo'q, katta ekan anchagina. Men uyim buni 36 ming tashga chiqadi lekin. Yaxshi, kiring chiqani. Nima kirib bo'lmaydi? Uyda hech narsa yo'q-ku. Endi qo'yib chiqaman narsalarni. Yaxshi, unda men janob meni yonida bo'laman. Qo'yib tayyor qilib qo'y, kelaman keyin. Aha, mayli bratam.
Ha, bo'pti. Ha, bo'pti. U 7-raqam turishini qaranglar. Portugaliya formulasida kelibdi-yu. Mayli, nechuk boshqa formada keladimi? Voy, Joxa u Ronaldomidi? Ha, Ronaldo tanimadingizmi? Ha, tanidim. Vat, menga qaramadida, yuzini ko'ra olmadim. Ha, yaxshi, men 5 ta dollar olib keldim sizga. Ha, bo'ldi, olaver, olib kelganman narsalarni. Mana pullar qo'ydim. Ha, ko'rdim. Bo'ladimi shu narsalar? Ha, albatta bo'ladi-yu, mana pechka kerak emas bizga. Ha, bo'pti, mayli, pechka olib qolaman. Aha, mayli. Tak, endi bu narsalarni joylashtirib chiqishimiz kerak. Ronaldo janoblari keldi. Yo! Umringlarda ko'rmagansizlar. O'zim ham ko'rmaganman. Prosta endi короче, shunaqada. Tak, ana endi mana bu narsani berib qo'yamiz. Ustiga lampani qo'yib yoqib qo'yamiz. Qizil lampa. Kiyimiga o'xshaydi. Ronaldinhoni yo Ronaldoni o'zini. Tak, endi buni mana bu yerga qo'yamiz-da. Yoniga bitta stolcha qo'yib qo'yamiz. Chunki u o'tirib to'xta, unday emas. Bu yerga qo'yamiz. Bu yerga Ronaldo o'tiradi. Bu tomonga mehmon kelib qolsa, Ronaldo mehmoni o'tiradi. Bu yerga buni qo'yib qo'ysak, yo to'xta, noto'g'ri bunaqa joyda qo'yilmaydi-ku bu. Bu muzlatkich bo'lsa, axir yonida muzlab qoladigan bo'lsa, dabdala ikkita lampa qo'yib olib kelishgan ekan. Ham unaqa lampa, ham bunaqa lampa olib kelishgan. Juda ham g'alati. Mayli. Tak, ana endi buni bu yerga qo'yamiz va stulchani bu yerga qo'yamiz. Bu yerda o'tirib bemalol ishlasam ham bo'ladi. Notebook olib kelsa agar, notebook bo'lmasa ham kerak. Tak, atak zo'r yuqurdim menimcha, ketdim. Endi borib mashinasini haydab kelishim kerak. O'zi esa ishini tugatgandan keyin, ya'ni Janobber bilan qanaqadir kontrakt imzolash kelgan. O'shani imzolab bo'lgandan keyin uyiga boradi. Ya'ni bizning qishlog'imizda ham yaqinda stadion qurilishi mumkin. O'shanga kontrakt tuzishga kelgan adashmasam. Oho, 36 ming kilometr uzoqlikda-ku bu mashina. Qachon yetib boraman bu mashinagacha? Mana bu qizil yo'lakni bekor qilibman ekan. Ko'ryapsizlarmi? Shuncha joydan lekin o'zi yurib kelgan ekan. O'zi borgan ekanligi mashina haydamay. Tentakmi shuncha joyga mashina haydab borsa bo'lardi-ku. Lekin bir tomondan aqlli ekan, gilamchan ustida mashina haydamay o'zi yurib borgan. Juda ham yaxshi. Mana esa hozir mashinani haydayman va haydab boraman. Ketdim doiti. Atak zo'r mashina ekan, Lamborghinimi, nima mashina bu? Tezlikni qaranglar. Sekin. Ay. Uy, janob merdi, uyini bitta joyga tiqib qo'ydim-ku. Obbo, yetmay turuvdi. To'g'rilab qo'yamiz bu yerni. Tosh qo'limda ekan. Mana. Endi Ronaldoni uyini yonigacha haydab borish kerak bu mashinani. Dod. Bunaqa mashina umrimda haydamaganman. O'shaning uchun xato haydayapman. Atak bo'ldi, mana shu yerda turadi. Всё, mana shu yerda parkovka qilib qo'yamiz. Tak, endi ketdim borib Ronaldoning oldidan rasm uchun